October 2023, 2023-yil oktyabr. Ikkita post, two corporations, ikkita gigant korporatsiya, billions lost, milliardlab zarar. 10,000 kilometers apart. Bir-biridan 10,000 kilometr uzoqda joylashgan, Largest restaurant lekin chains dunyoning eng mashhur restoran tarmoqlari made a decision. bir qaror qabul qilishdi. U qaror ularga They waded into a juda global qimmatga tushdi. seismic Ular dunyoni consequences. larzaga keltirgan katta siyosiy voqeaga aralashib qolishdi. They chose the wrong side. Ammo ular noto'g'ri tarafni tanlashdi. Natijada katta janjalni qo'zg'atishdi. What started as a social Hammasi media ijtimoiy tarmoqlardagi norozilikdan boshlandi. Lekin bu narsa tezda katta moliyaviy falokatga aylandi. that shattered their Obro' reputations ketdi. and wiped out 18 milliard dollarlik zarar yuz This is berdi. not a classic story of David versus Bu na Goliath. ertak, na afsona. Bu Davud bilan Goliat emas. Bu xalqning isyoni edi. Almost always win. Odatda katta kompaniyalar har doim g'olib chiqishadi. Lekin bu safar yo'q. Ular yutqazdi. And this Yomon yutqazishdi. Endi esa bu qanday bo'lganini aytib beramiz. I'm very puzzled. Bilasanmi, men hayratda qoldiradigan narsa dunyoning Falastin xalqiga bo'lgan doimiy e'tibori emas, aslida bu qo'rqinchli, g'ayri insoniy odamlarni himoya qilishayotganidir. Bular vahshiylar. Qo'lqoplarni yechish kerak deyishmoqda. Bu joyni avtoturargoh aylantiraylik deyishmoqda. A'zo endi avvalgidek bo'lmaydi. Hamas ham yo'q bo'ladi. Biz hammasini yo'q qilamiz deb aytishadi. Yangi natsistlarning yaxshiligi mana shunday gaplar bilan oqlanmoqda. Hech narsa qolmasin deyishmoqda. Biz hayvonlar bilan kurashyapmiz degan bahonalar bilan odamlar qirishmoqda. Ularni yer bilan yakson qiling deyishadi. Imkon boricha ko'proqni o'ldiring, ortda hech kim qolmasin, ularning izini yo'q qiling, ota-onasini, bolalarini ham yo'q qiling. Bunday nafratli so'zlar bilan odamlar halokatga yuz tutmoqda. they reflect Bu gaplar shunchaki ekstremistlar fikri emas edi, bu Isroil jamiyatidagi umumiy kayfiyat edi. Padan was Va McDonald's Isroil egasi Omri Padan ham bu holatdan mustasno emas edi. Padan 30 yildan beri Isroildagi McDonald's franshizasining egasi bo'lib keladi. Ularning 225 ta filiali butun mamlakat bo'ylab tarqalgan. McDonald's Israel took to social media 2023-yil kuzida McDonald's Isroil ijtimoiy tarmoqlarida e'lon berdi. Ular Isroil askarlariga 100 mingta bepul taom ulashmoqda. Bu yordam 1,3 billion dollar turadigan xayriya edi. in Gaza. Bu e'lon aynan shunday paytda chiqdiki, Isroil G'azo sektorini ochlik va zulmat ichida ushlab turgan. Elektr yo'q, suv yo'q, oziq-ovqat yo'q, hatto yoqilg'i ham yo'q edi. Ochlikdan qiynalayotgan odamlar azobdan qutulish uchun har narsaga urinishar. Har kuni yoshlar ko'chaga chiqib oilasini boqish uchun kurashar. Odamlar yeyishga hech vaqt topolmayotgan bir paytda McDonald's esa urush olib borayotgan armiyani ovqatlantiryapti. Israel's war machine. Ular tom ma'noda Isroilning harbiy mashinasini oziqlantiryapti. Bu holat odamlarning g'azabini portlatdi. McDonald's Isroil harbiylariga bepul taom beryapti. Ha, chunki falastinlik bolalarni o'ldirayotganda, keyin o'ldirib bo'lgandan keyin Happy Meal mazali tuyulsa kerak-da. Ijtimoiy tarmoqda noroziliklar tez orada global darajadagi boykot chaqirig'iga aylandi. Butun dunyo bo'ylab odamlar bu sansan, bu ham sansan deya McDonald'sni jazolashga tushdi. Boykot ishlayapti. Ko'chada odamlar Free Palestine deb hayqirayapti. Mana bugungi epizod Minneapolis aeroportida McDonald'sda navbat yo'q, odamlar ham yo'q. Hamma bo'sh. Hamma yer bo'sh. Bilasanmi bu nima ta'm beradi? Genotsidni qo'llab-quvvatlanmaydigan kompaniyaning ta'mi. Which is an Arab and Muslim country. Arab va musulmon davlatlardagi McDonald's filiallari zudlik bilan o'zlarini ajratishga tushishdi. Bu biz emasmiz deb oqlashdi. Lekin kech edi. Brend allaqachon bulg'angan edi. Boykotlar endi protsesslarga aylandi. Ko'chada odamlar qo'llarida plakatlar bilan chiqishdi. McDonald's sen yashira olmaysan. Sen genotsidni qo'llayapsan. Ba'zi joylarda hatto McDonald's filiallariga zarba berildi. Oyna eshiklar sindirildi. McDonald's endi nafaqat obro'sidan ayrilayotgan edi. U pul yo'qotayotgandi.
kompaniyaning bosh direktori Kris Kempchinski ochiq tan oldi. Boykotlar ishga salbiy ta'sir ko'rsatyapti. CEO Chris Kempczinski admitted that the boycott was having a meaningful impact on business. Sales were tanking. Sotuvlar faqat Yaqin Sharqda emas, balki Fransiya, Malayziya, Indoneziyada ham tushib ketgan edi. Oxirgi 4 yilda ilk bor McDonald's o'zining choraklik daromad maqsadiga erisha olmadi. Aksiyalar narxi bir necha soat ichida 4% ga tushdi. Bu degani kompaniya 7 milliard dollar yo'qotdi. Tasavvur qilyapsizmi? Was catastrophic. Katta falokat. And what was Lekin Kempchinskining javobi qanday bo'ldi? Boykotni noto'g'ri ma'lumot bilan izohladi. Isroildan chiqib ketish o'rniga McDonald's butun Isroildagi franshizani o'ziga qaytarib sotib oldi. Bahs tugaydi deb o'yladi. Lekin yo'q, zarar allaqachon qilingan edi. Boykot esa hali ham davom etyapti. To'g'risi men boykot ishlariga ishonadigan odam emasman deb bir aytayapti. Lekin endi fikri o'zgardi. Bu masalada hammasi juda ravshan. Odam ochlikdan qiynayotganini ko'rib, men endi har bir so'mimni qayerga sarflashimga ancha ehtiyotkorlik bilan qarayman. proof that ordinary McDonald's bu urushda yiqilgan yagona gigant emas edi. Starbucks undan ham qattiq yiqildi. McDonald's wasn't the only casualty. Starbucks would fall even harder. 2023-yil 7-oktyabr falastinliklar G'azo chegarasidagi devorni buzib o'tishdi. Butun dunyo bu holatni tomosha qildi. A viral image Bir surat virusda tarqaldi. Falastinlik jangchilar G'azodan chiqib, Isroil hududiga oqib kirmoqda. Oradan ko'p o'tmay bitta tweet: Falastin bilan birdamlik. from Starbucks Bu xabar Starbucks ishchilarining kasaba uyushmasi tomonidan chiqarilgan edi. Bu kasaba uyushma minglab Starbucks ishchilarining vakillik edi. 40 daqiqadan keyin tweetni o'chirib tashlashdi. Lekin endi kech edi. Olovli bo'ron allaqachon boshlanib bo'lgandi. Gap shundaki, 2021-yildan boshlab AQShdagi ko'plab Starbucks filiallarida norozilik, kasaba uyushma tuzish harakati boshlangan edi. Sababi oddiy: yomon ish sharoiti, past maoshlar, ish joyidagi bosim va tahqir. This led to the formation of Shundan keyin Starbucks Workers United tuzildi. Lekin Starbucks rahbariyati bu harakatga qarshi chiqdi. fought them tooth and nail. Can I be honest? The coffee is the shit. In my research about Ground News saytining raising reklamasi ketyapti. stock prices, I came across Elon Musk and Tesla at the White House, but I didn't know what to make of it. So I went on Ground News, the sponsor of this video, to search more about the story and learn what was happening. Ground News gathers news articles from around the world in one place and shows you their political leanings, reliability, and ownership. The news of Trump and Elon having a car show at the White House was actually widely covered with 540 sources. The majority were from the center, like this headline: President Trump buys a Tesla in support of Elon's baby, while left-leaning articles were critical, like this headline from the HuffPost, which reads: Trump shills Musk's Tesla cars outside White House, buys one. News articles from the right were more supportive, like this one from The Blaze that says Trump plans to buy Tesla vehicle to combat illegal boycott from leftists and to support Elon Musk. Ground News is an essential tool we use for our research and to learn more about different topics and perspectives. You can get the same unlimited access Vantage plan that I use for a limited time by scanning the QR code or using my link ground.news/uncivilized. Don't miss out on important stories and make sure to click the link in the description. At this time, the workers on this O'sha vaqtda mana shu Starbucks ishchilari ish tashlashga chiqishayotgan edi. The company saw an Starbucks rahbariyati bu vaziyatdan foydalanib kasaba uyushmasini bosib tashlashga qaror qildi. They condemned the tweet. Avvaliga o'sha Falastin bilan birdamlik degan tweetni ochiq tanqid qilishdi. Keyin esa undan ham yomon ishga qo'l urishdi. O'z ishchilarini sudga berishdi. O'z kasaba uyushmasini, o'z brendini noto'g'ri ishlatganlik uchun sudga berishdi. Lekin bu harakat ularga qimmatga tushdi. Bu endi shunchaki yuridik muammo emas edi. Ko'pchilik uchun bu Falastinni qo'llab-quvvatlashga qarshi hujum edi. Bu korporativ senzuraning o'zi edi. Natijada global miqyosda boykotlar yana avj oldi. Do you know what that tastes like? Like a company that Bilasan bu qahva nima ta'm beradi? Genotsidni qo'llab-quvvatlamaydigan kompaniya kabi. Ko'chadagi Starbucks do'konlarini bo'm-bo'sh, navbat yo'q, xaridor yo'q. Xalq bir yoqadan bosh chiqarib Starbucksga qarshi chiqqan edi. See, this anger wasn't new. It's been brewing for decades.
Howard Schultz, Starbucks' former CEO, was a vocal Howard Schultz ochiqchasiga Isroil tarafdori bo'lgan. 1998-yilda AQSh va Isroil o'rtasidagi aloqalarni mustahkamlab bergani uchun maxsus mukofot olgan. Shundan keyin 2000-yillar boshida butun Yaqin Sharqda protestlar boshlangan va Starbucks o'sha vaqtda Isroildagi barcha do'konlarni yopishga majbur bo'lgan. Tarix yana o'zini takrorlayotgandi. Bu safar esa ta'sir ancha kuchliroq bo'ldi. 2024-yil noyabr oyiga kelib Starbucks xalqaro savdolari 6% ga tushib ketdi. Yil oxirida esa ularning aksiya narxi 9% ga qulab tushdi. Bu 11 milliard dollar yo'qotish degani. Shundan keyin Iordaniya va Malayziya singari davlatlarda Starbucks do'konlari yopilib ketdi. Yaqin Sharqdagi Starbucks filiallarini boshqaruvchi kompaniya 2000 nafar ishchini ishdan bo'shatishga majbur bo'ldi. Ammo bu hali hammasi emas. Eng katta zarba esa yozda keldi. 2024-yilning o'rtalarida sof daromad 15% ga kamaydi. Aksiyalar yil boshidan beri 18% ga tushdi va Starbucks o'z bosh direktorini ishdan oldi. Lekin hatto yangi rahbarlik ham bu jarayonni to'xtata olmadi. Kompaniya hali ham davom etayotgan boykot ostida qiynalyapti. Sababi oddiy, ular ishchilarning og'zini yopaman deb o'ylashdi. Falastin tarafdorligini to'xtataman deb hisoblashdi. Ammo ular xalq kuchini hisobga olishmadi. Gap faqat foydada emas edi. Bu voqealar hokimiyat muvozanatini butunlay o'zgartirib yubordi. Starbucks kabi gigantlar endi har doimgidek qudratli emas edi. Bu birinchi holat emas. Katta korporatsiyalar avval ham boykotlar tufayli yiqilgan. Masalan, apartheid davridagi Janubiy Afrika, Shell, IBM, Barclays hammasi irqchi rejimini qo'llab-quvvatlagani uchun global bosim ostida qolishgan. Avvaliga qarshilik qilishdi, lekin xalq bosimi kuchaygan sayin ularning kuchi yetmay qoldi. Talabalar chiqishlari AQShda Vyetnam urushi davridagidek keng ko'lamli bo'ldi. Natijada yuzlab million dollarlar bu korporatsiyalardan tortib olindi. Sababi nima? Boykotlar ishlaydi. Hozirgi kunda ham xuddi shu kuchlar Falastin uchun harakatga kelgan. Isroil esa bu boykotlardan qo'rqadi. Boykot sarmoyalarni tortib olish va sanksiyalar ular uchun xavfli signal. Ular bu holatni Janubiy Afrikadagi tarixiy qulashi bilan tenglashtiriladi. Har yili yuzlab million dollarni bu boykotlarga qarshi kurashishga sarflashadi. Propaganda kompaniyalariga bosim, hatto qonunlar orqali qarshilik ko'rsatmoqda. AQShda 35 ta ortiq shtat boykot qilgan shaxs va kompaniyalarni jazolovchi qonunlar chiqadi. Bu qonunlar Isroil tarafdorlarining lobbilari tomonidan moliyalashtirilgan. Ular boykotlarni antisemitizm deb atamoqda, ammo aslida bu oddiy fuqarolarning tinch noroziligi. Ular faqat adolatni talab qilishmoqda. Shunga qaramay, boykot to'lqini ortga qaytmayapti. And despite all these efforts, Israel has been unable to stop the growing momentum of boycotts around the world. And history has shown us, once a boycott movement reaches Tarixda ham shunday bo'lgan. Janubiy Afrikadagi apartheidga qarshi boykotlar, Montgomery avtobus boykotlari, bular iste'molchilar harakati orqali katta o'zgarishlarga sabab bo'lgan voqealar. Bugun esa biz shu kuchni yana ko'ryapmiz. Hatto AQShning o'zida Tesla kabi kompaniyalar ham boykot nishoniga aylanyapti. Korporatsiyalar juda katta kuchga ega bo'lishi mumkin, lekin ular faqat biz xalq ruxsat berganicha kuchli. McDonald's va Starbucks 18 milliard dollar yo'qotdi. Sababi ular odamlarni past baholashdi. Ular o'z brendlarini hech qachon yiqilmaydi deb o'ylashdi. Lekin ular xalq birlashganida nima bo'lishini hisobga olishmadi. Bu shunchaki ikki kompaniyaning inqirozi emas, bu butun dunyoga berilgan xabar. Odamlar adolatni talab qilsa, hech narsa, hatto keng kuchli korporatsiyalar ham bunga qarshilik qila olmaydi. Kurash endi boshlanmoqda. Boykotlar davom etmoqda. Hech kim endi xavfsiz emas.